to bölgen mavzu, why we learn incorrect information better than formal learning materials. Yani, next slide. Yani, nima uchun biz ko'pincha noto'g'ri ma'lumotni to'g'ri faktlarga ko'ra yaxshiroq eslab qolamiz. Avvalo o'zimni tanishtirsam, men to'liq ismim Karimova Mohichehra va men ingliz tili va adabiyot fakultetining 2-kurs talabasiman. Va men speechimni boshlashimdan oldin beradigan savolim, nimaga bunaqa deb o'ylaysizlar? Nimaga biz noto'g'ri informatsiyani ko'proq eslab qolamiz? Why do we remember incorrect information more than formal learning materials? So yeah. Kelinglar eslab ko'ramiz. Maktabda o'qigan paytimizda ustozlarimiz bizga agar sen mashaqda olgan knowledge'ingni, mashaqda olgan ilmingni retail qilib bersang, bu narsa seni esingda ko'proq qoladi degan. Ya'ni retelling bu qayta hikoya qilish. Qayta hikoya qilish kuchi. Ijtimoiy muloqot va shaxsiy tajribalar misolidan foydalanib, shaxsiy hikoyalar yoki o'zaro ta'sirlarni qayta aytib berish xotirani qanday mustahkamlashi haqida aytib o'tsam. Biz retail qilayotganimizda narsalarni uni biz qaytaramiz, repetition bo'ladi. Va bu narsa qachon bo'ladi? Biz do'stlarimiz bilan gossip qilayotganimizda yoki-da kimgadir biz odam bizga kimdir nimadir qildi, o'shani biz mimik qilib actionlarni aytib bersak, shu narsa bo'lib o'tadi va hamda o'rtoqlarimiz bo'ladi. Masalan, meni maktab paytidan yaqin dugonam bor, Rufina degan. U qiz Uzoqda yashaydi va Telegram orqali, social media orqali biz u qiz bilan bog'lanib turamiz. Men nimaga buni social media bu yerga qo'yapman? Chunki men o'rtog'imga nimaki ishlar bo'lsa, hammasini taqlidga o'xshatib, daily life'ni skin chiqib turaman o'zimga, tashlab turaman video sabshini yoki da voice message orqali. Va bu narsa meni haligacha esimda bor, birinchi kursligimda, birinchi semestrda bitta qiz bo'lardi. O'sha qiz shunaqa cringe bo'lganki, men u qizni attention seeker deb o'ylaganman. Nimaga attention seeker? Chunki u qiz bolalar oldida pick me girl deb yoqiladi. Pick me girl degani odam o'g'il balani oldida attention uchun o'zidan millashka qizni yasab olish degan ma'noda keladi. Va social media influence bu yerda aytayotganim, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarning ta'siri. Ijtimoiy tarmoqlardagi kalit so'zlar va jozibali qo'shiqlarga qayta-qayta ta'sir qilish, ularni an'anaviy o'rganish usullari bilan solishtirganda eslashni osonlashtiradi. Ya'ni, yana o'zbekcha qilib aytadigan bo'lsam, bu yerda o'qituvchilar bergan new words bilan she'rlarni olsak, poem, poetlarni she'rlarini olsak, bu yerda catchy words bilan catchy phrases yoki-da TikTok songs qo'shiqlarni hisobga oladigan bo'lsak, ularni o'rtasida difference juda ham katta. Biz doim ularni bir xil deb o'ylaymiz. Nega? Chunki bu narsa bunga qaraganda ko'proq ishimizni qoradi va noto'g'ri informatsiya deb TikTok songs yoki-da catchy phrases deb aytamiz. Masalan, what catchy phrases deb ba'zilari o'zim ham ishlatdim o'zicha. Cringe, trash, pick me, aura, lol, and some names of animals. Buni nimaga qo'shdim oxirgisini? Chunki biz o'zimiz ustki guruhlarimizda o'rtoqlarimizni hayvonni nomlari bilan so'kishga odatlanganmiz va hozir bu hayvonlarni ismini yozganimda juda qo'pol bo'lib qoladi. Shuning uchun faqat shuna deb, bu qizdir. Ichilarda taniydiganlar bo'lsa kerak, bu qiz shu phrase'ni eng nima desam bo'ladi, ommalashib ketganligi uchun egasiga aylandi desak ham bo'ladi. I want to be how are you? How are you emas, how are you? Va bu qizni bu aytgan gapidan keyin bizda emotionlar kuchayadi. Bu narsa bizni miyamizni start bo'lib olib aylanaveradi. Shu rasmni ko'rishimizga videosi miyamizni avtomatik qo'yilishni boshlaydi. Va shu orqali bu narsa bizni miyamizda ko'proq qolib, bu yerga noto'g'ri informatsiya kiradi. Bu qizni bu yerga qo'yishimdan maqsad bu qizni ustidan kulish emas. Просто ko'rsatyapman, что bu qizni qilgan ishidan keyin bu narsa ommalashib ketdi. Shunchaki ommalashdiki, hattoki yaqinda, yil boshlanishidan oldin ekzamenlar bo'lib o'tdi bu yerda va ekzamenda speaking yo'nalishi ham bo'ldi. O'sha yerga biz kirmoqchi bo'lganimizda qizlar bilan o'rtadagi alik hazil-huzul qilib, nima qilaman o'qituvchi mendan ingliz tilida savol so'rasa, men yozgicha I want to be how are you deb yurdim degan gaplar bo'ldi. Va o'rtada doimgidek comparison kelib chiqadi. Comparison bu taqqoslash. Nima uchun rasmiy lug'at yoki she'rlarni eslab qolishda qiynalayotganimiz hamda javob qilish va takrorlashdagi farqlarni ta'kidlasam, she'rlar bizga asrlar davomida yetib kelgan treasure deb o'ylayman, chunki ularni allomalarimiz, bizni avlodlarimiz yozgan va uni ichida hozirgi zamondagi catchy phrases yo'q va u narsani biz o'zimizga interesting deb olmaymiz. Shuning uchun ham
uni yodlashimiz qiyinroq bo'ladi va biz bunda o'qituvchilarni ayblaymiz. O'qituvchi yaxshi o'tmayapti darsini, o'qituvchi saviyasiz bo'lib ketyapti. Hozir bizga bular yaxshi dars o'tmayapti, yaxshi muomala qilmayapti. Amini o'ylab qarasak, ayb o'zimizda. Chunki sherda social media olaylik, sherlarni kimdir TikTokda listlash qilib o'tirsak, hech kim chiqib olib turib, sher aytmaydi, kimki jafo qilsa deb bizga sher aytmaydi. Aytbersa ham biz uni ko'rmaymiz, o'tkazib yuboramiz. A TikTok sohasiga kelsak, uni ba'zigi narsalar chiqadiki, muzikani o'zini minusovkasini qo'yib, try to sing deb bir. Ikkigin biz ritmga tushish uchun uni qayta-qayta tekstni o'qiymiz-da, i orqasidan aytib ko'ramiz o'qishni. Va meni ham o'zimni bo'lgan narsa bu. Ikkinchi semestrda o'zbek tili o'qituvchimiz Mohichehra mana shu yerda tadbirda yaxshi gap anaqa yodlab kelib bering shu yerda. Ko'p yodlashing shart emas deganda 8 qat topshirdi, 3 kunni umuman yodlamagan. Boshidagi 2 qat topshirni zo'r esimda qolgan, baribir uni yodlamaganman. Ikkiga bu narsa bo'lib ustoz qatnasha olmayman degan. Ikkiga 1 kun qolganda telefon qilib turib ustozim, Mohichehra odam kam bo'lyapti. Men sizga hech bo'lmasa qo'shiq aytib bering, qo'shiq beraman desam degan. Keyin ha bo'pti, qaysi qo'shiqda siz yodlab beraman, tashlayman shu qat deganman. Tashlagan, i haligi qo'shiqda men 1 kun dozida, 1 kun oldim edi. 1 kun dozida ritmga tushadigan qilib yodlab, perfect deganman. Albatta qo'shiqda ham ismi perfect bo'lgan. Va shuna qilib bu narsa o'tib ketgan. I my aim of my speech was to make you understand the difference of them. That learning poets' poems are different from learning some TikTok songs. Thank you for everyone.